Birovni shantaj qilaman deganda Alloh shunday shantaj qilib qo'yadi, ko'chaga chiqolmaydigan bo'lib qoladi. Birovni aybini ochganda Alloh shuni aybini ochadi, kallasini ko'tarolmay qoladi. Shuning uchun birovga yomonlikni ravo ko'rmaylik. O'zimizdan nimadadir past tabaqadagi insonni mensimasdan muomala qilmaylik. Sizni mensimaganda, yana qayta aytaman, bu masalalarimizga bitta ikkitalari o'zlaricha bir tahlillar qilishibdi. Bunday tahlillar biz uchun pista po'choq ham emas, xudo xohlasa, копейка inshaalloh. Sizlarga man inshaalloh o'lgunimcha aytaman, sizni hurmat qilmaganda, sizni mensimaganda баклажка ni qopqog'iga ham olmang. Bir tiyinga olmang. Mensimang, qo'lini uchini bersa, qo'lingiz uchini bering. Kamtarlik nima, siniqlik nima, odob nima, man juda yaxshi bilaman. Uni o'rnida qiling. Noo'rin narsa xunuk narsa hisoblanadi. Kamtarlik, siniqlik degan noo'rin, noloyiq odamga qiling, xunuk bu. Chotini kerib, chap qo'lni cho'ntagiga tiqib olib, siz bilan ko'rishgan odam bilan nimaga siz oyog'ingizni juplab egilib ko'rishasiz?